Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam kim fazlınge varsa ve onu etkenliğe işansa Muhammed'e nazil kılıngan nesliğe küfür kirtiripti degenler. Fazlınge barıp falaç koyindir fazlın ertege ubalesen ubalesen dese çünkü işanı bürgen adam Resulullah aleyhissalatü vesselam'da çüştürülgen Kur'an'a şeriyetge İslam'da küfür kirtirgen bu olarak. Ana. Başka bir hadise dediler ki, kim falbınge barıp, fal açtırıp, onge işansa kafir bulabilir. Barsa o işanmasa, 40 gün namazı kabul olmayı. İşanmasa hem bu oldu, bu kala olmasa ki. Bu organını üçün cevap verliği bulabilir. Yıldızlarga osmondagi mavjudotlarga qarab qolatishlarda ham munajjimlar bo'lgan. Ana ularni ham Rasululloh alayhissalotu vasallam qaytarganlar. Kazabal munajjimuna walau sadaqu deganlar. Agar ular rost aytsa ham baribir kazzobdir. Aytgani rost chiqyapti, lekin ishonmadaring kazzob bu. Ana mana shunday qat'iyat bilan iymoni ketadi, kofir bo'ladi. 40 kungacha o'qigan namozi qabul bo'lmaydi. 40 kungacha qilgan duosi qabul bo'lmaydi kabi qaytariqlar bilan Rasul akram alayhisolatu vasallam ummatlarini ana shunday Allohni bizga joriy qilgan aqidasiga teskari, Allohga shirk bo'lgan va boshqa gunohlarni o'zida mujassam qilgan folbinliklardan qaytarganlar. Musulmon ummati qaytgan, Allohga bo'lgan sof aqidasi bilan yashagan. Şeriatını ko'rsatmasi bilan yaşagan. Lekin ming afsus bo'lsin ki, ta'limotlardan uzoqlashish, jahil bo'lib qolish, dini ta'limotlarga e'tibor bermaslik qo'yish oqibatida yana bu narsalar qayta paydo bo'ladi. Hozirgi kunda ashufolni turlaridan hammasidan bor. Hozir qush uchirishmaydi, kichkina mayna qushlarni qafasga solib qo'yib, bu yoqda 5-10 ta xatni har xil qilib yozib qo'ygan. Olib aralashtirib qushga tutadi. Qush cho'qqi bittasini olsa mana sani toliging shu deydi. O'zi yozib qo'ygan buni. Uyda o'tirib o'zi yozib o'rab ko'rinmaydigan qilib qo'ygan xatni. Hamma ishonsa bo'laveradigan o'rtacha gaplar bo'ladi. Yo kasal olasan yo sog' bo'lasan. Ana uni olgan sodda shunaqa ekan yo kasal olamagan yo sog' qolamagan topdi deydi. Va shunga o'xshagan u yoqqa ham bu yoqqa ham burilaveradigan gaplarini yozib qo'yilgan. Uni haligi qushi bilan o'tiradi. Kelib menga palochib qo'yin deb pul beradi. Demak, haligi xatlarni aralashtirib tushsa, qush cho'qib oladi, yana aylantirib yana tutadi, uchinchisini menga olib beradi. Mana qushdan palochish. Xo'p, chiziq-chiziq bilan palochishyapti. Toshlarni qo'yib, u yoq bu yoqqa surib palochishadi. O'ynaydigan kartani qo'yib teskari qilib qo'yib, ochib-ochib, odamlarning toliyini aytishyapti. Kimdir kaftni qarab turib, kafidan topaman deydi. Balobatlarning hammasi bor. Hammasi bor, mo'minman, musulmonman degan odamlar shularni oldiga boradi. O'zlaricha qoida qilishib olgan. Toliga ishonma, polsiz yurma. Gapni qarang. Insoniyatni aqliga, zakovatiga, or nomusi bo'lgan gap-ku bu. Qana qilib o'shanmagan narsasiga o'zi yurmay qo'ymasligi kerak. Porga ishonma, porsiz yurma. Bunaqa ahmoqona qo'shtirnog'isidagi hikmatlar insoniyat uchun or, nomus. Qana qilib o'zi ishonmagan narsaga o'zi amal qilmay turmasdan borib qilish kerak. Ana polvonman deyotganlar, ular ham musulmonman deydi. Lekin tamoman shariatga xilof. İmanga xilof, musulmonchilikka xilof ishni qilishadi. Har qanday da'volarni qilishadi. Men uni topib berganman, buni topib berganman. Odamlar biror narsasini yo'qotib qo'ysa, borib polvonga uchraydi. Ha, va pulim yo'qolib qoldi. Ha, bo'ldi, men ham o'zim ham o'ylab turdim, siz pul yo'qolgan odamga o'xshab kelyapsiz deydi. Usta o'rganib ketgan, har kuni nechta anqovni pulini olyapti. O'tirin deydi, o'tkazadi. Keyin ashu bir gapni aytadi.
Oşunu aytgan gapi qarindosh urug'ni, xudo andami, yuqori do'stni orasini buzadigan gap bo'ladi. Men deydi, pol ko'rdim, sizni pulingizni o'zingizga yaqin bir odam olgan deydi. A yaqin bo'lmasa qanaqa yani? U bo'lgan, bu bo'lgan deydi. Bir ikkita sifatni aytadi. O'sha sifatdagi yaqinlaridan 10 ta 15 ta bo'ladi, hammasidan gumon qiladi ali odam. Mana shu odam haqiqatan bir kuni sal g'alatiroq ko'rinuvdi o'zi deydi. Ana orada buzildi. Aloqa buzildi, ijtimoiy aloqa buzildi. Qarindoshlik silasi uzildi. Bu juda katta zarar bu. O'zimizda bo'lgan. Biroq puli yo'qolib qoldi. Qaro odam ayoli o'tib ketganlar ekan, pulini o'zi olib yurar ekan, yo'qolib qoldi. Yo'q, pul yo'q. Polbonga bordi. Polbonga borsa, aytibdiki, Ali pol ochganda keringizni olgan pulini debdi. Borib kelinni siqqanmisan, pulni o'g'lagansan, menga polbini aytyapti. Kelin qasam ichgan bo'lmaydi. Nima desa degan, yo'q, sen olgansan berasan. O'g'lini qisgan, oxiri o'g'li bilan kelin ajrashib, oila buzilib ketgan. Bu endi ota beva o'g'lim unga qo'shildi, ikkovi yashashi yurgan. Bir kuni o'sha eski ko'rpalarni boshqa qilib olishsa, o'sha ichiga o'zi soqib qo'ygan ekan, esdan chiqib qolganiga pul chiqqan. Mana o'zimizda bo'lgan, mana shu bugungi kunda bo'lgan narsa bu. 100 mingdir, 50 mingdir, undan ozdir, ko'pdir pulni o'zi qo'yib esdan chiqib qolgan. Turibdi puli, hech narsa bo'lgani yo'q. Polbunni gapidan bir oila buzilib ketdi. Bunaqa narsa har qadamda bor. Har qadamda bor. Odamlar qiziqda, anqovligini qarang, borib. Polbunga aytadi, shunaqa mani qizim bo'yi yetib qoldi, sovchi kelmayapti. Shuni bir nima qiling, ya hozir pol ochamiz, o'qib yuboramiz, bu ko'ramiz deydi. Holbuki o'sha pol yoshga o'zi beva. O'zini 3 ta qizi bor, kuyov kelmayapti. Odamlar buni o'ylamaydi. O'ylamaydi. Agar shuni qo'lidan bir narsa kelsa, o'zi shuna qilib o'tirarmidi degan xayolga kelmaydi. Mansabni ko'tarmoqchi bo'lganlar ham boradi polbunga. Agar o'shi shuni qiladigan bo'lsa, o'zi ko'tarilib olmaydimi mansabga? O'tiribdi ana qilib. Rasvoy raddi balo bo'lib. O'ylash kerak, aqlni ishlatish kerak. Shariatda behudaga biror narsani qil yoki qilma deyilmaydi. Bu Allohning gapi. Alloh hakim zot. Har bir narsani eng nozik nuqtalarigacha million yillab keyin bo'ladiganigacha biladigan zot. Ana mana shu narsani biz yaxshi eslab, bunaqa narsalarga mutlaqo yaqin yo'lamasligimiz kerak. Polbunlarga qarshi kurashish kerak. O'zi bormagani, men bormayapman, boshqalarning ishim yo'q demasdan boshqalarni ham to'sish kerak. Qarindosh urug', tanish bilish, yor do'stlarni yo'q, borma u yerga, mutlaqo musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi, kufr u deyish kerak. O'shunaqa qiladiganlarni ham qaytarish kerak. Chunki haligi gapda faqat insonlarning orasini buzish, insonlarda noumidlik ruhini tarqatish. O'sha farvonlarning gapini olib tahlil ko'rilsa, hammasi shunaqa. Hammasi shunaqa bo'lmag'ir odamni, demak, shijoatini qaytaradigan, ish yoqmas qiladigan bir-biridan gumon qilib, mana shu qilib qo'ygan, mana o'qigan, bu qilgan deb yomon ko'radigan, iloji bo'lsa hali-indaqa oilalarni buzadigan, jamiyatlarning orasini buzadigan gaplar shulardan tarqaladi. Ana mana shu narsada bizni aqidamizga mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Ularni biz umuman qabul qilmasligimiz kerak. Oramizda birorta folbon qolmasligi kerak. Birorta folbinga boradigan ham qolmaslik kerak. Xulosamiz shu. Bizning aqidamiz eng sof aqida, eng to'g'ri aqida, eng oson aqida, eng ravshan aqida. Shu aqidani joriy qilgan hukmi g'aybiyotni Alloh taoloning o'ziga havola qilishdir. Biz g'aybni bilishni da'vo qilishimiz kufrga aylanib qoladi. Da'vo qilganlar kofir bo'ladi. Ularga borib g'aybni bilib ber deganlar ularning sherigi bo'ladi. Ana o'sha narsani biz qilmasligimiz kerak.